Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan bugun A Surprising Encounter, hayratlanarli uchrashuv nomli matn bilan tanishamiz. Kevin Rogers used to be my boss. Kevin Rogers mening xo'jayinim bo'lar edi. Used to odatda oldin doimiy tarzda bo'lgan, lekin hozir bo'lmayotgan ish harakatlar uchun ishlatiladi, ya'ni meni xo'jayinim edi, hozir emas degan ma'noda kelyapti. He was a hard-working businessman and a real slave driver, always telling us we had to sell more and more. U juda ham qattiq ishlaydigan tadbirkor bo'lgan va u real slave driver, ya'ni juda ham qattiq ishlatadigan insonga nisbatan ishlatiladi. Insonlarda juda ham qattiq ishlatardi, ya'ni slave degani o'zi qul degani, quldek ishlatardi va bizga har doim yanada ko'proq sotishimizni aytar edi. Tired of his relentless treatment, as soon as I could, I got a job with another company. Uning shafqatsiz munosabatidan charchab, iloji boricha tezroq boshqa kompaniyadan ish oldim. The last time I saw him was more than 10 years ago. Oxirgi marta uni ko'rganim 10 yil oldin edi, ya'ni 10 yildan ham ko'proq edi deb aytilyapti. At least that's what I thought until last Thursday, when I encountered a person who looked like him very much. Man shunday deb o'ylardim toki o'tgan payshanbigacha, qachonki aynan mana shu payshanba kuni man unga juda ham o'xshab ketadigan insonga duch keldim. As I was on my way back to my office, an unshaven, shabby-looking man approached me in the park. Ofisga qaytib borar ekanman, soqoli olinmagan, eski tuski kiygan kishi parkda menga yaqinlashdi. It's been a long time since I had a meal. Ovqat yemaganimga ancha vaqt bo'ldi, uzoq vaqt bo'ldi. Can you help me, he said. Menga yordam bera olasizmi deb u so'radi. U aytdi. There was something about his voice that sounded familiar. Uning ovozida nimadir juda o'xshash edi, ya'ni juda ham tanish edi, ovozidagi nimadir menga juda ham tanish edi. I wondered where I had seen him. Men uni qayerda ko'rganman deb ajablandim. Then it hit me. Keyin men angladim. He resembled Roger so much. U Rogerga juda ham o'xshar edi. Demak, bu yerda haqiqatan ham hayratlanarli uchrashuv bo'lgan. O'zini xo'jayinini ko'rgan, bir paytlar uni juda ham qattiq ishlatgan xo'jayini endi ovqat anchadan beri yemadim, yordam bera olasizmi deb yordam so'rab parkda uning oldiga kelgan ekan. Yangi so'zlarni ko'rib chiqamiz. To encounter, to meet unexpectedly. Duch kelmoq, to'satdan uchratmoq. Relentless, cruel, feeling no pity for. Shafqatsiz, qahrli. To resemble, to look like, to be similar to. O'xshash bo'lmoq, o'xshamoq. Familiar, known, ma'lum, tanish. Slave driver, someone who urges to work harder. Qattiq ishlatadigan inson. Unshaven, with short hairs on the face and chin, soqol olinmagan, shabby looking, wearing old worn clothes, eski tuski kiygan, to hit, to have an effect upon the mind, to make somebody realize, anglamoq, bilmoq. Endi mana shu so'zlardan mosini bu yerga qo'yamiz. Photographs and recollections confirm that in features and coloring he, his mother. Rasmlar va xotiralar shuni tasdiqlaydiki, o'zining xususiyatlariga va rangiga ko'ra u onasiga deyiladi. Demak, bu yerga fe'l qo'yish kerak. Resemble fe'lini qo'yamiz. He uchun shaxs bo'layotganligi uchun resembles deb s qo'shimchasini ham qo'shib qo'yamiz. Ya'ni onasiga o'xshaydi degan ma'noda. He was quite a small man, about 5 feet in height, poor and u kichkinagina kishi edi, ya'ni balandligi 5 feet bo'lgan, kambag'al bo'lgan va bu yerdan mosini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda shabby looking eng ko'p tushadigani bo'ladi, ya'ni shabby looking, ya'ni
eski tuski kiygan, kambag'al, ya'ni kambag'alligidan eski tuski kiygan deb olsak bo'ladi. Demak, shabby looking javobi tushadi. The first storm is always an unsettling time, and it generally takes a few weeks before students become with each other and work together effectively. Birinchi semester har doim unsettling bo'ladi. Unsettling degani insonni bezovta qiladigan, noqulayroq, qiyinroq degan ma'noda keladi. Qiyinroq vaqt bo'ladi va odatda studentlar bir-biriga nimadir qilishi, nimadir bo'lishi uchun bir qancha hafta kerak bo'ladi. Demak, bu yerda to become familiar javobini olamiz, ya'ni bir-biri bilan tanishib olishi uchun bir necha hafta va kerak bo'ladi va ular birgalikda ishlashi uchun ham bir necha hafta kerak bo'ladi deyiladi. Demak, bu yerda become familiar javobini olamiz. It me how right Jill had been when she said that teaching was the only job I knew. Demak, u o'qituvchilik u biladigan yagona kasbligini aytganda Jill qanchalik haq bo'lganligini, demak, bu yerda angladim deb it hit me deb olamiz. Ya'ni Jill qanchalik haq ekanligini, to'g'ri bo'lganligini angladim. U o'qitish u uchun mos bo'lgan, u biladigan yagona kasb ekanligini aytganda deyilyapti. Demak, u uchun eng to'g'ri yoki u biladigan yagona kasb o'qituvchilik ekan va shu insonni Jill aytganda haqiqatdan ham u haq bo'lgan ekan. I visited the school I graduated from last week. However, I didn't any of my teachers there. O'zim bitirgan maktabga o'tgan hafta tashrif buyurdim, biroq u yerda ustozlarimni birortasini ham uchratmadim deb olamiz, ya'ni encounter birortasini ham uchratmadim deb olamiz. Didn't encounter bo'ladi. Comprehension savollarini ishlaymiz. It seems that when Rogers was the writer's boss, the writer, Roger, yozuvchini boshlig'i bo'lganda yozuvchi, rather liked Rogers. Rogerni yoqtirardi deyilyapti. Yoqtirmagan ekan, chunki Roger insonlarga juda ham qattiq quldek ishlatishga harakat qilgan ekan, unga nisbatan shafqatsiz bo'lgan ekan, shuning uchun ham boshqa ishga o'tib ketgan ekan, iloji boricha tezroq deb uni yoqtirgan deb ola olmaymiz. Admired Roger's ability to sell. Roger juda ham qattiq harakat qilar ekan ko'proq sotishga, lekin aynan bu qobiliyatiga havas qilganligi aytilmadi, aksincha shikoyat ma'nosida aytildi. So Roger was lazy. Roger da dangasaliga gapirilmadi. Was not very happy in his job. Ishidan juda ham xursand emas edi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki mana bu yerda aytilyapti, uni shafqatsiz munosabatidan charchagan. Shuning uchun ham tezroq boshqa ish topgan ekan. Demak, ishidan xursand bo'lmagan deb D javobni olamiz. Was a hard working salesman. U qattiq ishlaydigan sotuvchi bo'lgan deyilyapti. Yozuvchi qanchalik qattiq ishlaydigan sotuvchi bo'lganligi aytilmadi. Demak, bu yerda D javob to'g'ri javob bo'ladi. When the writer met the old man, he yozuvchi qari kishini uchratganda u was going to work. Ishga borayotgan edi deyilyapti. Demak, bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki mana bu yerda aytib o'tildi. As I was on my way back to my office, ya'ni ofisga qaytib ketayotdim, ya'ni ishga ketayotdim deyilyapti. A javob bo'lishi mumkin. Qolgan variantlarda ham ko'ramiz. Had finished work and was going home. Uyga bormayotdi, balki ishga, ofisga boryotdi. Was working for a man called Rogers. Roger uchun ishlayotgan deyilyapti. Yo'q, u qari kishini, ya'ni Roger deb o'ylagan, qari kishini uchratganda boshqa kompaniya uchun ishlayotganda was trying to sell more and more. U qattiq, ya'ni yana ham ko'proq sotishga harakat qilyapti deyilyapti. Bu narsa aytilmadi. U oldin ko'proq sotishga harakat qilgan. Uchratgan paytida u qattiq sotishga, ko'proq sotishga urinmayotdi, balki sadaqa so'rab, yalinib, yordam so'rab yuruvdi.
looked shabby and unshaven. O'sha shabby, unshaven, shabby eski tusga kiygan ko'rinardi, soqol olinmagan ko'rinardi deyilyapti. Bu yerda he deyilganda yozuvchi nazarda tutilyapti. Yozuvchi emas, balki qari kishi haqidagi ma'lumotni berishimiz. Bu yerda qari kishi emas, mana bu yozuvchi haqidagi ma'lumotni berishimiz kerak. Shuning uchun ham bu yerda 2-ga A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. Chunki agar hozir mana bu looked shabby and unshaven javobini olsak, aynan mana shu yozuvchi eski tusga kiygan ko'rinardi, soqol olinmagan ko'rinardi bo'lib qoladi. Biz aynan eski kishi, qari kishi haqidagi ma'lumotda emas, yozuvchi haqidagi ma'lumotni berishimiz kerak. Shuning uchun A javob to'g'ri javob bo'ladi. When the man in the park saw the writer, the man parkdagi kishi yozuvchini ko'rganda kishi, ya'ni qari kishi try to hit him, uni urishga urindi deyilyapti. Bu narsa aytilmadi. Begged for some money from him, ozgina pul yalinib so'radi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki yordam bera olasizmi, ancha uzoq bo'ldi narsa yemaganimga, anchadan beri narsa yemadim, tuz totmadim deyilyapti. Demak, yalinib yordam so'rab kelgan B javob bo'lishi mumkin. Immediately recognized the writer, yozuvchini darhol tanidi deyilyapti. Lekin u yozuvchini tanidimi, oldin uni qo'lida ishlagan insonligini bildimi yoki yo'qmi aytilmagan. Wondered where he had seen the writer, yozuvchini qayerda ko'rganman deb o'yladi, qiziqdi deyilyapti. Yo'q, u qari kishi bu insonni tanidimi yoki yo'qmi aytilmayapti umuman. Lekin bu inson, ya'ni yozuvchi, o'sha qari kishini taniganligi, ovozidan taniganligi aytilyapti. Was eating something, nimadir yeyotgani deyilyapti. Bu narsa aytilmadi. Demak, eng to'g'ri javob bu yerda B javob bo'ladi. Yangi so'zlarni ko'rib chiqamiz. Boss, xo'jayin, hard working, qattiq ishlaydigan, businessman, businessman, tadbirkor, slave driver, qattiq ishlatadigan, always, har doim, tell, aytmoq, sell, sotmoq, more and more, tobora ko'proq, tired of, charchagan, relentless, shafqatsiz, qahrli, treatment, munosabat, as soon as, iloji boricha tezroq, yoki bu yerda as soon as I could, ya'ni bilanoq degan ma'noda keladi. Qo'limdan kelishi bilanoq boshqa ish oldim degan ma'noda. Job ish, company kompaniya, another boshqa bir, the last time oxirgi marta, ago oldin, at least kamida, until maguncha, last Thursday o'tgan payshanba, encounter duch kelmoq, look like o'xshamoq, on my way, yo'lda bo'lmoq, office, ishxona, unshaven, soqoli olinmagan, shabby looking, eski tusga kiygan, approach, yaqinlashmoq, a long time, uzoq vaqt, since, buyon, dan beri, meal, had a meal, ya'ni have a meal so'zini, o'tgan zamon, ovqatlanmoq, help, yordam bermoq, something, nimadir, voice, ovoz, sound, eshitilmoq, familiar, tanish, wonder, qiziqmoq, ajablanmoq, hit, anglamoq, resemble, o'xshamoq, encounter, duch kelmoq, relentless, shafqatsiz, resemble, o'xshamoq, familiar, tanish, slave driver, quldek ishlatadigan, unshaven, soqoli olinmagan, shabby looking, eski kiygan, to hit, anglamoq, photograph, rasm, recollection, xotira, confirm, tasdiqlamoq, feature, xususiyat, coloring, rang, mother, ona, quite, ancha, small man, pakana, kichkina kishi, height, balandlik, poor, kambag'al, first term, birinchi semestr, unsettling, qiyin, generally, odatda, a few weeks, bir qancha hafta, work together, birgalikda ishlamoq, effectively, samarali, right, haq, teaching, dars o'tish, dars berish, the only, yagona, visit, tashrif buyurmoq, graduate, bitirmoq, last week, o'tgan hafta, seem, tuyulmoq,
like yoqtirmoq, admire havas qilmoq, ability qobiliyat, sell sotmoq, lazy dangasa, salesman sotuvchi, beg yalinib so'ramoq, immediately darhol, recognize anglamoq, wonder qiziqmoq, ajablanmoq, eat yemoq. Demak, bugungi darsimiz shundan iborat. Xayr, sog' bo'ling.